Shunaqa o'zicha zamonaviy qizlar qishloqqa kelin bo'lsa, nimalar bo'ladi? Qishloqqa yangi maxluq kelgandek bo'ladi. O'g'lim, xotining sochi oqarib ketdimi? Это имидж, всем понятно? Chiqib so'kayapti. Man ko'cha aylanib kelaman. O'g'lim, xotining bunaqa ko'chaga chiqmasdan ustiga nimadir berib Hozir, bor. hozir. Ha, bu yangicha stilmi? Да, конечно. Lekin tirnolardan xaskash o'rnida foydalansa bo'ladi. Kuniga 3 marta yiqilmasa hisobmas. Astag'firulloh, bunisi nima endi? Я хочу купаться, где душ? Хотя бы kosmetolog topib bera olasizlarmi? Esmeralda. Kosmetologga jinnisi ekansiz lekin. Qizim, hali xina qo'yishga vaqtli emasmidi? Не, это татушка. Ha, nimaligini tushunmadimmi? Lekin yaxshi niyatda qo'ygan bo'lsa kerak. Доброе утро, мои подписчики. Сегодня такой лук. Keliningizga dastro'moldan kiyim qilib berdingizmi? Manga ham shunaqa kiprik. Yaqinda molni so'yamiz, kiprigini shunga beraylik. Bo'ldi, bo'ldi. Bugun Oyjon Izay.